Farg'ona davlat universiteti harbiy fakultetida oliy ta'lim muassasalari harbiy ta'lim o'quv bo'limlarida zaxiradagi ofitserlarni tayyorlashda innovatsion yondashuv mavzusida respublika ilmiy amaliy konferensiyasi o'tkazildi. O'sib kelayotgan yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va ularni yetuk fuqaro etib yetkazish muammosi davlatimiz va jamiyatimiz oldida turgan muhim vazifalardan biridir. Jahondagi siyosiy vaziyatning tez o'zgaruvchanligi, ijtimoiy-siyosiy hayotning o'ziga xos tomonlari davlatimiz mudofaa qobiliyatini mustahkamlashga yosh avlodni vatan himoyasiga tizimli tayyorlashni talab etmoqda. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari uchun malakali rezervdagi zaxiradagi ofitser kadrlarni tayyorlash, O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining harbiy xizmatini o'tash tartibi to'g'risidagi nizomi, mudofaa doktrinasi, kadrlar tayyorlash bo'yicha milliy dastur va boshqa rahbariy hujjatlar talablariga muvofiq tashkil etilmoqda. Mazkur qonun va buyruqlarda kadrlar tayyorlash masalasi muhim, davlat uchun nufuzli vazifa ekanligi qayd etib o'tildi. Hozirgi paytda harbiy ta'lim fakultetida nazariy bilimlar asosan o'quv auditoriyalarida shu o'zimiz fakultetda o'tkaziladi va amaliy mashg'ulotlar Sharqiy harbiy okrugi dala o'quv maydonlarida o'tkaziladi. Hozirgi sharoitimizni oladigan bo'lsak, Mudofaa vazirligi tomonidan barcha o'quv qurollari va asosiy o'quv moddiy bazalari yetkazib berilgan va Farg'ona davlat universiteti rahbariyati tomonidan ham bu katta yordamlar amalga oshirilmoqda. Hozirgi asosan interaktiv asosida barcha o'quv xonalari jihozlangan va mashg'ulotlarimiz yangi innovatsion uslublarda tashkil etilgan. Harbiy ta'limdan ko'zlangan bosh maqsad vatanga muhabbatli va sadoqatli, ma'naviy axloqiy yetuk, professional tayyorgarlikka ega bo'lgan ofitser kadrlarni tayyorlashga qaratilgandir. Buning uchun harbiy ta'lim fakultetida elektron kutubxonalar, o'quv tsikllari qoshidagi uslubiy xonalar samarali faoliyat olib bormoqda. Bugungi konferensiyamizning yana bir asosiy maqsadlardan biri bu umumta'lim maktablaridagi chaqaloqcha boshlang'ich tayyorgarlik fanlari bo'yicha o'quv dasturlarini shu bilan birga malaka amaliyoti va boshqa hujjatlarini yangi zamon talablariga olib chiqish va ularni o'zgartirish kiritish va chaqirqacha boshlang'ich tayyorgarlik fanini rivojlantirishdir. Asosiy maqsadimiz shu. Va qolaversa kelajakda bu fanni istiqbolini yoshlarimizni, o'sib kelayotgan yosh avlodni shu fanga qiziqtirish va o'zini vataniga sodiq va mard o'g'lon qilib yetkazishdir. Har bir avlod el yurtning tarixi va obro'yini, o'zining farzandlik muhabbati va e'tiqodi, sadoqat va bunyodkorligi, matonat va mardligi bilan barpo etadi. Harbiy ta'lim fakulteti o'qituvchilarining asosiy vazifasi mana shu mustaqil vatanni jon-jonidan sevuvchi, uning ravnaq va ozodligi, xalqi uchun jasoratga, kerak bo'lsa jonini fido etishga tayyor bo'lgan mard zaxiradagi ofitserlarni, haqiqiy vatanparvarlarni tarbiyalab voyaga yetkazishdir. Ahror Ziyodov, Zafar Ismoilov, Yangiliklar informatsion dasturi. Çünkü